Assalomu alaykum, Dubai House kuzatuvchilari. Umradan keyingi Dubai Housedagi ilk ish kunim. Hozir baqa kelsam, xodimlar shunaqa kayfiyatimni ko'tarishdi. "Tamanno opa qanilar, keldilarmi umradan, Tamannoshka keldilarmi?" deb sizni juda yam ko'p klientlarimiz so'rashdi dedilar. Mani yo'qlaganlarni Olloh yo'qlasin, mani shunchalik suyibsizlar, Olloh sizlarni suysin. Endi ko'ynakka alohida bir e'tibor berib qo'yamiz. Qaranglar, qanaqa chiroyli, yenglarini qaranglar, nima deyapti? Прям Tamannoshka deyapti. Fasonni qaranglar. Cho'nchaklari bor. Turkiya brendini hamma bilgan Parmo Senorita brendidan. Qaranglar, qanaqa chiroyli, ikki xil mato bilan kombinировать qilingan. Badanga shunaqa ham yoqimli. Kundalikka kiysangiz ham bo'laveradi, tug'ilgan kun, yig'inlarga kiysangiz ham bo'laveradi. Har qanaqa stilga, har qanaqa didga shunday o'tirib ketaveradigan libosimiz. Razmerlari 42 dan 48 gacha. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz mavjud. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, Dubai House'ga obuna bo'lishni unutmang. Butunim qaro istar.